Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bizning fanimiz matematika o'qitish metodikasi deb nomlanadi. Birinchi mavzuimiz boshlang'ich sinfda matematika o'qitish metodikasi fan sifatida. Reja: zamonaviy boshlang'ich ta'lim. Ikkinchi rejamiz: matematika o'qitish metodikasining pedagogika, psixologiya, pedagogik texnologiya fanlar bilan aloqasi. Matematika sözü Grekçe mazema sözden alınan bölüp, bunun manası fanlarını biliş demektir. Matematika fanının organadigan obyekti, fazavi şekiller ve ular arasındaki miktari münasebetlerden ibarettir. Maktab matematika kursunun maksadı, okuçularga ularının psikolojik hususiyetlerini hisobga olgan holda matematik bilimler tizimini berişten ibarettir. Bu matematik bilimler tizimi ma'lum usullar metodika orqali o'quvchilarga yetkaziladi. Metodika grekcha so'z bo'lib, metod degani yo'l demakdir. Matematika boshlang'ich ta'lim metodikasining predmeti quyidagilardan iborat. Matematika o'qitishdan ko'zda tutilgan maqsadni asoslash, ya'ni nima uchun matematika o'qitiladi, o'rgatiladi. Ikkinchi, matematika o'qitish mazmunini ilmiy ishlab chiqish. Nimani o'rgatish kerak? Bir tizimga keltirilgan bilimlar darajasini o'quvchilarning yosh xususiyatlariga mos keladigan qilib qanday taqsimlansa, fan asoslarini o'rganishda ishchilik ta'minlanadi. O'quv ishlariga o'quv mashg'ulotlari beradigan yuklama bartaraf qilinadi. Ta'limning mazmuni o'quvchilarning aniq bilim olish imkoniyatlariga mos keladi. 3-chi, o'qitish metodlarini ilmiy ishlab chiqish. Matematika o'qitish metodikasi boshqa fanlar eng avvalo matematika fani o'zining tayanch fani bilan uzviy bog'liqdir. Matematika o'qitish metodikasi pedagogika, psixologiya va yosh psixologiyasi bilan bog'liq. Boshlang'ich matematika metodikasi ta'limning boshqa fan metodikalari, ona tili, tabiatshunoslik, rasm, mehnat va boshqa fanlar o'qitish metodikasi bilan chambarchas bog'liq. Metodlarga to'xtaladigan bo'lsak, ilmiy tadqiqot metodlari bu qonuniy bog'lanishlarni, munosabatlarni, aloqalarni o'rnatish va ilmiy nazariyalarni tuzish maqsadida ilmiy axborotlarni olish usulidir. Kuzatish, tajriba, maktab hujjatlari bilan tanishtirish, o'quvchilar ishlarini o'rganish, suhbat va so'rovnomalar o'tkazish ilmiy pedagogik tadqiqot metodlar jumlasiga kiradi. Matematika o'qitish metodikasi haqida tushuncha: birinchi bo'lib Shvetsariyalik pedagog-matematik Pestalozzining 1803-yilda yozilgan sonni ko'rgazmali o'rganish asarida bayon qilingan. Boshlang'ich ta'lim haqida ulug' mutafakkir Abu Rayhon Beruniy, Abu Ali ibn Sino va boshqalar ta'lim va tarbiya haqidagi hur fikrlarida boshlang'ich ta'lim asoslarini o'rganish muammolari haqida o'z davrida ilg'or g'oyalarni olg'a surganlar. Matematika o'qitishning umumiy metodikasi, ya'ni matematika o'qitish metodikasini bo'lamiz. Birinchisi, matematika o'qitishning umumiy metodikasi. Bu bo'limda matematika fanining maqsadi, mazmuni, metodologiyasi, metodlari va vositalarining metodik tizimi, pedagogika, psixologiya qonunlari hamda didaktik tamoyillar asosida ochib beriladi. Matematika o'qitishning xususiy metodikasi ikkinchisi. Bunda har bir mavzu bo'yicha alohida-alohida ma'lumotlar, mavzular ochib beriladi xususiy metodikada. Kuzatish metodi: odatdagi sharoitda kuzatish natijalarini tegishlicha qayd qilish bilan pedagog jarayonni bevosita maqsadga yo'naltirilgan holda idrok qilishdan iborat. Kuzatish aniq maqsadni ko'zlagan reja asosida
uzoq va yaqin vaqt oralig'ida davom etadi. Kuzatish tutash yoki tanlanma bo'lishi mumkin. Tajriba bu ham kuzatish hisoblanib, maxsus tashkil qilingan tadqiqotchi tomonidan nazorat qilib turiladigan va tizimli ravishda o'zgartirilib turiladigan sharoitda o'tkaziladi. Endi bugungi mavzu bo'yicha testlar bor, testlarda ishlaymiz. Demak, matematika so'zining lug'aviy ma'nosi deyilganda, demak, A variantda grekcha matematika so'zidan olingan bo'lib, fanlarni bilish demakdir. Boshlang'ich sinflarda matematika o'qitishning maqsadlari to'g'ri ko'rsatilgan qatorni aniqlang. Ya'ni bu yerda B variantimizda umum ta'lim maqsadi, tarbiyaviy maqsadi, amaliy maqsadi degan javobni to'g'ri hisoblaymiz. O'quv materialini ko'rgazmali taqdim etish va shu bilan birga o'qitish samaradorligini oshiruvchi yordamchi materialga nima deb ataladi? Demak, A javobimizda ta'lim vositalari. Qaralayotgan sonlar, arifmetik misollar, masalalarning o'xshash va farqli alomatlarini ajratish nima deyiladi? Demak, D variantda taqqoslash metodi deyiladi. Matematika o'qitish metodikasi eng avvalo qaysi fan bilan uzviy bog'liq? A variantimizda matematika o'zining asosiy fani bilan bog'liq, ya'ni matematika. Matematika o'qitish metodikasi haqida tushuncha birinchi bo'lib kimning qaysi asarida bayon qilingan? A javobimizda Pestalozzi sonni ko'rgazmali o'rganish asarida bayon qilingan. Mana shu masalani yechib bugungi darsimizda yakunlaymiz. Demak, bog'ga 170 tup oq olma, 2 marta ortiq qizil olma. Oq va qizil olmalar birgalikda nechta bo'lsa, ulardan 190 tup ortiq nok o'tkazildi. Necha tup nok o'tkazilgan degan masala berildi. Demak, 170 tup oq olma bo'lsa, 2 marta ortiq bo'ladigan bo'lsa, marta bo'lsa ko'paytirish amali bajariladi. Ya'ni 170 ga 2 ni ko'paytiramiz. 340. 340 da bu oq va qizil olmalar bo'ldi. Endi 340 ga 190 ni qo'shamiz. 190 tup ortiq noq o'tkazildi desak, ortiq bo'lsa qo'shamiz. Ya'ni oq va qizil olmalar qancha bo'lsa, shunga 190 ta qo'shganimizda bizda 700 tup hosil bo'ladi. Ya'ni 700 ta tup noq o'tkazilgan bo'ladi. Ya'ni bu variantda C variantimizda javobni to'g'ri ko'rsatilgan. Bugungi darsimiz mana shundan iborat. Xayr, salomat bo'linglar.